Assalomu alaykum hammaga. Bugun xabaringlar bor, mani Instagramim vuzullom bo'ldi. Va nihoyat shu fursatdan foydalanib bugun mandan juda ko'p insonlar xavotir olgan holda xabar olishdi. Akalarim, ukalarim, do'stlarim, opalarim, singillarim kim bugun mandan xavotir olib mandan xabar olgan insonlarni absolyutna hammaligiga men katta rahmat aytmoqchiman. Bor yiligi shukr. Ilohim hech qachon kasal bo'lmanglar. Mani baxtimga sog' bo'linglar. Ko'nglim tog'dek ko'tarildi. Rostdan adushi katta rahmat aytmoqchiman. Absolyutna hammaligiga. I mana shu mani Instagramimni vizlom qilib o'ziga qanchadir pullar ishlamoqchi bo'lgan hakkerga ham mani tilaklarim bor. Ey hacker, men sizga faqatgina yaxshi tilaklar tilayman. Insof so'rayman Allohdan, iymoningiz mustahkam bo'lishini so'rayman Allohdan. Agarda onajoningiz hayot bo'lsalar, sog' bo'lsalar, sizni baxtingizga salomat bo'lsinlar, hech qachon kasal bo'lmasinlar. Ilohim, ishlaringizga barokat, uyingizga fayz, sog'lik, salomatlik tilayman hacker janoblari. Mani onajonim xudoga shukr sog' salomatlar. Umrlari uzoq bo'lsin ilohim zani baxtimizga. Uydalar. Va mana shu profilimni qaytarib olishimda o'zini beminnat xizmatini, o'zini beminnat yordamini ko'rsatgan ukamiz Shahzodga bizani ay masterimizga men o'zimni minnatdorchiligimni rahmatimni aytmoqchiman. Sog' bo'l Shahzod, boringa shukr. Baraka top. Ota-onangga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nima deyman? Endi Rusiyaning hakkeri sal fantaziyasi yomonroq ishlar ekan. Boshqa bir xabar qo'yganda balki meni nima deydi? Baribir jahlim chiqmasdi. Shuning uchun adushu rahmat. Bugun to'g'risi bo'yi birdaniga ishlab o'tirgan joyimda telefonim ketma-ket qo'ng'iroqlar bo'ldi. Kimgadir javob bera oldim, kimgadir javob bera olmadim. Javob bera olmagan odamlarimdan uzr so'rayman. Shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Shuning uchun bugun mendan xabar olgan barcha insonlarga katta rahmat. Sog' bo'linglar, vaqtimga salomat bo'linglar. Faqatgina yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hacker janoblari, sizga ham omad, baxt, sog'lik. Onajoningiz hayot bo'lsa, sizning baxtingizga sog' bo'lsinlar. Shahzod ukam, yana bir bor rahmat, hurmat bilan Alisher Uzoqov. Sog' bo'linglar.